Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve ta'ala siz bilen bizi özünü doğru yoluna hidayet kılsın. İlim talebede kılıyken sayı hareketlerimizi dargohida makbul amallardan kılsın. İnternet tarmoqlarida faoliyat olib borayotgan birodarlarimizning tashabbusi taklifi bilan bu murojaatni sizlarga taqdim qilmoqchimiz. Shu kungacha bizning mavizalarimizni internetga musulmon birodarlarimiz yuklab kelishgan. Ularning kimligi, qayerdanligi bizga ma'lum bo'lmagan, hozir ham ma'lum emas. Ularga hech qanday munosabat bildirmaganmiz. Modomiki maqsadi Allohning rizosimi, Robbimiz ajrini komil qilib bersin. Ammo oxirgi vaqtga kelib Domla falonchiga atvet qildi. Yoki falonchiga falon dedi, qabiladagi videolar ko'payib qoldi. Ana shunda videolarni tayyorlagan kishilar ma'ruzani to'lalgacha olmasdan bir qismini qirqib, kontekstdan chiqarib olib, o'sha chiqarib olgan qismini o'zi xohlagan o'rinda ishlatdi. Bunga bizdan hech kim ruxsat so'ragani yo'q. Buni kimdir yaxshi niyatda qildi. Yana kimdir beparvolik bilan, bilmagan holida shunday yo'l tutib beqasd tushunmovchiliklarga sabab bo'ldi. Ma'ruzadan bu suratda foydalanishlik to'g'ri emasligini hamma biladi. Bu narsaga biz ham rozi emasmiz. Yana ayrim kishilar Domlani rasmiy kanali, rasmiy sayti, Domlani profili degan nom bilan ish yuritishdi. Vaholanki bizni shu kungacha bironta kanalimiz ham, profilimiz ham internetda yo'q edi. Shaxsan o'zimiz internetda faoliyat yurgizmaganmiz. Faqat ilm nuri saytini egalari bizning ijozatimiz bilan ish yuritib kelishayotgan edi. Shunga o'xshagan tushunmovchilik, ko'ngilsizlik va tartibsizliklarni yo'qotish maqsadida ilm nuri saytini boshqarayotgan birodarlarimiz ma'ruzalarimizni YouTube platformasiga va boshqa tarmoqlarga tartib bilan yuklash niyatida ekanini bizga bildirishdi. Bunga roziligimizni bildirdik. Alloh subhanahu va taolo barchamizni o'zi rozi bo'lgan yo'lga hidoyat qilsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.